shoshqaloq qiz kim deb o'ylayotgandirsiz. To'g'ri, biroz shoshqaloqligim bor. Lekin shu film bilan ham dadam meni juda yaxshi ko'radilar. Sal nokamtarlik qildim-a? Ay endi eplagan o'zini maqtaydi deyishadi-ku. Yomonlik qilishni bilmayman, demak, yaxshi odamman. Xullas, hammasi mana shu avtobusga chiqqanimdan boshlandi. Kechirasizlar, bu yoshlik sport majmuiga boradi? Yo'q, bormaydi. Amaki, to'xtatvoring. Keyingi bekatda tushasiz. Kimdir adashib chiqqan bo'lsa, pravni aylish kerakmi? 72-chi avtobusga o'tirsangiz, to'g'ri o'ziga borib qo'yadi. Voy. Oyog'ingizni qichqisi. Bir chekiga olsangiz bo'lmaydimi? Kechirim so'rash bunaqa usuli ham bormi? Qani yo'lda chiqqanlar, yo'l grant tayyorlab turinglar. Qani sizlarniki? Zapres, pожалуйста, mahalla. Qani xola, 1400. Qani? Mana. Mana 2 kishiga. Qani orqadagilar? 2 kishiga. Bu yoqdagilar. Bu kechirishning yangi usuli. Qani sizniki xola? Prize noy menda. Qani to'lamaganlar? Amma shu yerda to'xtatib boring. İltimos, to'xtatib ora qoling. Nimasini aytasiz? Yo, ana. Toba. Ey qiz. Ey, to'xtang. Ey, sizga gapiryapman. To'xtang. Nima balo eshitasiz, mera? Ey. Qulog'ingizni yechib eshitasiz, ey. Toba qildim. Ey. Ajab. Voy, toba. To'xtang. Nima bu? To'xtasiz, she. Aga boshmasiz. Qayoqqa borasiz? Tezroq haydi. Ey, to'xtang, shoshmang. Uf. Pulim endi, ey, taksiga qanaqa to'laydik? To'xtang. Mana shu mashinani quvib yetishimiz kerak. Xo'p bo'ladi-da. Ketdik. Aga tezroq. Tezroq haydi. Hozir yetib oladi, haydi. Ko'rib turganingizdek, bir mashina qochyapti, ikkinchisi esa quvyapti. Qochyapgan mashinada men o'tiribman. Demak, o'z taqdirimdan qochyapgan ekanman. Lekin taqdirdan qochib qutulib bo'larmidi? Xullas. Haydi, ketdik. Menga qarang. Namcha qochmasangiz. O'zingizga quvlaysiz. Kartmoningizni tushirib qo'yibsiz. Mana. Voy. Meniki-ku? Siz olib qo'ydingizmi? Obbo. Rahmat aytishning yangi usuli ham bor ekanda. Yaxshi qiz, qayoqqa qayding? Men sport majmuiga boraman. Mashg'ulotim bor. Sportchimisiz? O'zim ham aytdim-a, tez yugurar ekan bu qiz. Bir tek yuguringlar. Yaxshi, yaxshi. G'ofir, og'zingni yum. Yetishib yuguramiz, yetishib. Rahmat. Arziydi. Avara bo'lmang, bu safar o'zim to'layman. Boyvachchaligingiz menga o'tmaydi. Ketdikmi? Haydi. Diqqat. Yu. Bu meni trenerim. Juda qattiq qo'l. Jahon chempioni. Har qancha xato qilsam ham hech jazolamaydi. Mana, qarab turing. Hozir ham xuddi shunaqa bo'ladi. Sezishimcha, menga befarqmas.
Assalomu alaykum, xormay. Va alaykum assalom. Xo'sh, tochog'im tuzaldimi? Ha, tuzaldi. Benzin asos tiqilib qolgan. Benzindami bu? Ha, filtrini tozalattirib tursangiz bo'ldi. Bo'p, tuzdi, qara. Xo'p. Yordam chaqiringlar. Suv olib kelaman. Suv olib kel. Tezroq. Hozir olib kelaman. Travmatologiya qayerda? To'xtang, to'xtang. Nima bo'ldi? Boshingizni qayerga qilib ishlang. Qayerga yuraylik? To'g'riga yuring. Nima bo'ldi o'zi? Qaysi xonaga olib kirish kerak? Tan jarohati olgan. Mana 4-chi palataga Aziza. Kislorodli balonni olib keling. Xo'p bo'ladi. Sizga xabar bergin. Xo'p. Ehtiyot bo'ling, bo'la qoling tezroq. Oltinchi palatadan xabar oldim. Xabar oldim, dorilarni ham berdim, hammasini. Bu yangi kelgan kasallik hozir. Nima bo'pti? Ah, mashq qilayotganda karatedan bosh shillat yegan. Analiz javoblarini hammasini to'plab sizga olib keldim. Hozir xushdamas, osma dori qo'yib qo'ydik. Karate? Ha, karate. Qaliga ringen qildirdinglar. Ringen qildik. Xulosasini olib keling. Xo'p. Qog'ozi hali tayyor bo'lmapti. Yarim soatdan keyin olib kelib berishar ekan. Mayli, tezroq tayyorlashsin, keyin xonanga kirsangiz bemor uchun kerakli muolajalarni yozib beraman. Tinchlikmi? Xo'pmi? Ha, xo'p. Qushiga kelib qolsa chaqiring. Assalomu alaykum doktor. Va alaykum assalom. Rahmat. Sarvinoz tuzumi? Ismi Sarvinozmi? Ha, Sarvinoz. Jarohati xavfli emasmi? Xavotir ko'rin yo'q. Lekin 3-4 kun yotadi. Alo. Assalomu alaykum aka. Men Nozimjon. Tanidingizmi? Nozimjon, tuzumisan? Rahmat aka. Bir noqish voqea sodir bo'ldi. Qizingiz mashq qilayotgan paytda bexosdan yiqilib tushdi. Qachon? Bugun. Hozir biz kasalxonadamiz. Og'ir emasmi? Yo'q, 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 yo'q. Hammasi joyida. Xotirlanmang. Men qara. Labay. Men yetib boraman. Xo'p. Sen o'zing ko'z quloq bo'lib turgin. Xo'p bo'ladi. Xo'pmi? Xo'p, xo'p. Xotirjam bo'ling. Men shu yerda. Ha, dadasi tinchlikmi? Ha. Ha. Qizing musobaqaga ketyapti ekan. Shu musobaqasi hech tugamadi-da. Qiz bolaga musobaqani nima keragi bor? Ko'p gapirmagin. Hunarda, hunar. Qanaqa hunar? O'zi shu qizingizni ko'yniga qarab juda taltaytirib yubordingiz-da. Xushingga keldingmi? Qo'rqitib yubording-ku. Xavotir olmang. Yaxshiman. Seni qarayu. Xushini yo'qotganingni ko'rib esim og'ib qolay dedi.
judayam qo'rqib ketdim. Xayriyat, qattiq shikastlanmabsan. Shunisiga xursandman. Hayotgancha. Hamma qizlar salom deb borishdi. Salomat bo'lishsin. Tezroq sog'ay. Boshingda og'riq yo'qmi? Ozroq. Kechqisi yo'q. O'tib ketadi. Bir daqiqaga degandilar-da. Aytdim-ku sizga. O'tirmang uzoq deb. Iltimos, chiqib keting. Mayli Sarvinoz, men yana kelarman. Xayr. Uzr. Tegmay, og'riydi. Tushunarli. Demak, qo'l tegsa og'riydi. Yara nima bezovta qilyapti? Hech narsa. Og'risa ham tekshirishim kerak. Jarohatingni ko'rmasam bo'lmaydi. Nega meni senlayapsiz? Ana uyam sen saradi-yu. U meni trenerim. Men esa seni vrachingman. Anchadan beri shug'ullanasam karate bilan. Buni nima aloqasi bor? Qiziq. Seni rahmatingga ham, uzringa ham juda boshqacha. Savolga ham savol bilan javob qaytaryapsan. Menga siz qarayapsizmi? Ha? Endi yoqmasa ham shunaqa, men qarayman. Yo seni treningda davolaydimi? Qancha payt hushimni yo'qotdim? Ko'p emas, taxminan 3 soat. 3 soat tepingda o'tirdim, iltimos ko'zingni och deb. Nega endi iltimos? Chunki ko'zingni yumib yotsang, sen bilan tortishib bo'lmas ekan. Mana qara, ko'zingni ochishim bilan yana tortishishni boshlading. Yoqdimi? Mumkin masada shekilli? Arziydi. Rahmat aytishni. Yangicha usuli muhabbatga aylanadi deb. Kim o'ylabdi deysiz? Birinchi sinov. Hayajonlanyapsizmi? Shunaqa bo'ladi. Men ham birinchi marta yoshlar nikohdan o'tkazganimda hayajonlanganman. Qani boshladik. Xo'p bo'ladi. Hurmatli yoshlar. Bugun hayotingizda eng unutilmas kun. Bilaman, har ikkingiz ham hayajonlanyapsiz. To'g'risini aytsam, men ham hayajonlanyapman. Bugun birinchi ish kunim. Chunki bu nikoh muhabbatning mevasi. Buni ko'zlaringizdan ko'rib turibman. Men avvalo ana shu muhabbat bilan sizlarni tabriklayman. Negaki muhabbat dunyodagi eng go'zal insonni
cho'qsiga olib chiqadigan ilohiy tuyg'u. Ana shu muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Marhamat, baxtingizni ramzi sifatida nikoh guvohnomasiga imzo chekishingiz mumkin. Roziliklarini so'ramadingiz-ku. Rozi ekanliklari shundoq ham ko'rinib turibdi-yu. Nikoh uzuklari bilan bir-biringizni tabriklashingiz mumkin. Mana endi bugundan boshlab O'zbekiston Respublikasining oila kodeksiga binoan sizlarni Baxtiyorovlar oilasi deb e'lon qilaman. Sarvinoz xonim? Ha. Menimcha boshlarimiz ikki tarafga aylanib ketmasligi uchun ularni bir-biriga bog'lab qo'yadigan vaqt yetib kelmadimi ekan? Daruva? Qanaqasiga daruv bo'ladi? Mana qara, oyog'imni bosganingga ham bir oydan oshdi. Boshnami izi hali ham ketmagandir. Kulavermagin, iltimos qilaman senda. Bo'ldi qilgin. Menga qara aytgancha dadang o'zi nimaga men bilan ko'rishmoqchilar? Qaydam? Ha, xoyna-xoy menimcha bu shayton qizga qaysi esini yegan yigit uylanmoqchi ekan deb qiziqayotgan bo'lsalar kerak-da. Yo'q. Ha. Balandorga osilayotgan kim ekan deb qiziqyaptilar. Chunarli. Qo'lim uzunligini sinab ko'rmoqchimanlar. Menga qara. Agar dadangga yoqmasam-chi? Yoqmasiz. Bermaydilar. Sen indamay turaverasanmi? Ha? Shuning uchun yoqishga harakat qiling ularga. Nima? Menga ham. Voy. Hali men sizga yoqishga ulgurmadimmi? Sarvinozxon? Unchalik emas.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kiravering ichkariga. Bo'ling. Hayo para. Yo'q, haliga kasbimni yaxshi turibdiman. Voy juda yaxshi turibdi. Bo'ling. My girl, my heart. Ko'p kuttirsiz jahllari chiqadi. Shuning uchun bo'ling tezroq. Kiring. Qizsiz chi? Bo'ling. My heart. Şamalla dizme. Yo yo, assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Oturayım. Gelin. Dünyacı da alamadı. Yaşlar ne ki bunu kulağına takıp yürüdü desem... ...canını rahatını keltirirken... ...mazakli musiki işse bularken... Ayrıqsa Mamucan aka Kamal dinlərini qoyub alıb eşitsən ya. Assalamu alaykum. Aleykum. Huzurda da keçikdim. Salamısınız. Bunu yana yaxşı tomonu birovga xalaqt bermaydi. Qullaydı. Dada. Qıtığını keltirgəli çataqa gəldi. Mənə verib qoy. Va, hop qoy. Hoş. Heyçə. Bu, demek ki şu payet keçe üylenmediniz. Men. Doğru kalas. Dada. Benim 30 yaşta üylengem ben. 30 yaştan bu yağı yendi. Ego. Ha, ego. Ego'nu bilersiz ha? Ego'nu bilemem. Ya, bilmeysiz. Özümüzde o da iyi oldu. Bilmeysiz. Neye ki hali üylenme gelsiz. Çaydan için. Hiç kısı yok. Taşışlanmayın. Kızım bu özü sizge yakışıyla örgüt koyadı. Çünkü o ona sizge tartken. Bildiniz mi? Aytmakçısız ki. Ya, ona kadar bakışmaz mı? Kızım akıllı. Güla hayali. İbali. Onu hiç kimge hapa kıldırıp koymayman. Onu kız yaşına ak kız yanına gıcımlap, gıcımlap. Özüne ak kız var aman. Şundayız mı? Şundam. Kızıyız hakikaten am, cüdayam, acayip. Me onu hiç kaçan hafa kımıyman. Dada. Sen arılaşmayı dur. Nima oldingda jinoyatchi o'tiribdimi? Bo'lajak kuyov bilan o'tirib suhbatlashib. To'g'rimi? To'g'risini aytsam, siz ham qizingizga o'xshab juda ham ajoyib inson ekansiz. Menga yoqib qoldingiz. Rostami? Bola o'g'il bola gap bo'ldi. Tashabbur. Qaltiraba. Ha? Qali. Xaliga mixtay. Nima dedilar? Seni ego. Ego dedilami? Eshi shu yerdamidi? Ha? Dadam ajoyiblar. Aytmasam ham, Elnur akamga ko'nglim borligini ko'zimdan o'qib oldilar. Akam, surishtiraylik, desam qaramadilar. Bizni oilada dadamni gaplari ekan. Tabriklayman. To'g'risini aytsam sizlarga, shunaqangi havasim kelyaptiki. Qo'y.
Sarunaz. Ha? En senga bir gapni aytmoqchi edim. Nima gap ekan? Mana misol uchun inson bir uni sevsa. Xo'sh. Uni xatoyu kamchiliklari yaxshi yomoni bilan yaxshi ko'radi, to'g'rimi? To'g'ri. Agar men yo, agar sen meni qaysidir kamchiligimi yoki xatoimni bilsang kechira olarmiding? Qanaqa xato? Masalan, menga bog'liq bo'lmagan. Yo, menga bog'liq bo'lgan, lekin aslida xato emas. Nima gap bo'lsa? O'rtada boshqa ayol bormi? Ayol? Yo. U yo'q. Ayol yo'q. Buncha dovdiraysiz unda. Qolgan hamma narsani kechirsa bo'ladi. Rostami? Rost. Oyim turgan bo'lsalar kerak. Mayli, bor qara. Xo'p bo'ladi, begim. Ammajon, ha? Nima ko'rsatmoqchi edik? Bu surpriz. Bu bilan qo'lamanmi? Ha. Tushunarli, demak, oldingi vaziyati buni. Bugun kech kelsam urushmaysanmi? Uraman. Unaqa darrov cho'chitmagin deb odamman. Quloqingga gapimmi? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum oyi, assalomu alaykum. Hormayla. Salom qil. Salom. Bor bo'ling. Mana u gul ko'p yashang. Qayerda turish kerak edi? Baxtli bo'linglar. Hozir. Gulni joyiga qo'y. Xo'p. Qo'sha qaringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Darrov oyimlarga choy quyib bergin. Men mashinamga qaray qolay. U nima? Xo'pmi? Oyi, chichan. Oyijon, oyijon, oyijon. Oyijonim, shoshma. Assalomu alaykum. Thank you.
Top yaşayın. Bahtlı boy. Oye. Geldiniz mi? Ayıcan. Siz neresi yem soğundum? Sizinle cüdayım. Cüdayım soğundum. Sizinle güzel gülçengiz neresi yem kuttum? Ayıcan. Sizden beni soğundunuz mu? Can. Hoşçakal. Menge bolam. Bu günün urgusun. Haliyam aytmaganmidi? Ke bolam, senchi? Shu yerda o'tirib turgin, xo'pmi? Mana o'yiningni o'yna o'tir. Mana Xurshidjon, ol. Men senga ovqat olib kelaman, xo'pmi? O'zim o'rgilib ketay senda. Hozir. Negadir yuragim chopmayapti shu yigitga. Qizim, shu yigitga tekkaningga keyin afsuslanmaysan. Senga oldinroq aytishim kerak edi. Juratim yetmadi. Eshityapsanmi? Juratsizlik qildim.
bu xiyonat emas ku axir. Bu meni o'tmishim xolos. Bir nima desang-chi. Keling oyi. Yo'q. Bu jibla jibon Xurshid jonimga onalik qila olmaydi. Qo'ying oyi. Xafa bo'lmang. Nevaramga bir og'iz so'z demadi-ya. Bolam boyaqish. Qushday uchib kelgandi. Kelin yer parchin qildi qo'ydi. Yo'q. Men buni kechirmayman. Oyijon bilaman, sizga oson emas. Xurshidjonga ham qiyin. Lekin kelinga ham yengil tutmang. Tushuning. Unga ham ozgina vaqt berish kerak. Yo'q. Falonchini yaxshi ko'rgin deb odamni zo'rlab unga mehr yo'g'atib bo'lmaydi-yu axir. Uni bunga tayyorlash kerak edi. Sarvinozni tushunishga harakat qiling, oyi. Keyin men ham unga o'xshab bir oilani keliniman. Menga qara. Sen menga aql o'rgatmoqchi bo'lyapsanmi? Muallimligini borib ana o'quvchilaringga qilgin, menga emas. Bo'pti. O'sha uyinga tezroq bora qol. Hozir ering qo'ng'iroq qila boshlaydi. Alloh akbar. Ovqat qilishim bugun o'zimga qoldi. Yaxshi qolinglar. Assalomu alaykum. Oyi. Dada. Oyimga nima bo'ldi? Yana ketib qolyaptilarmi? Sarvinoz? Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Shu yerdami desiz hali? Halitdan xafa qildimi? Yo'g'e. Shunchaki mashq qilgani kelgandim. Yaxshi.
Fakat yalnız özüm şugullanmoqchiydim. Mayli. Qop bilan ishla. Ala men chiqadi. İşonasan mı? Yok! Bilaman hozir senga qiyin. Lekin menga ikki barobar qiyin. Nargiza, Qurshidning onasi hali juda ham yoshida. Bor yo'q 17 da. Hali ona bo'lishga ham tayyor emasdi. Bo'lajak vrach sifatida buni yaxshi tushunsam-da, onamni raylariga qarshi chiqa olmadim. Diyam yetmagandek Nargizan homiladorlik paytida avayla olmadim. Aslida er sifatida bu meni birinchi galdagi burchim edi. Men o'qishga ketvordim. U bo'lsa onam yonida qolib kelinlik vazifasini o'tadi. Men ahmoq. Ko'ngilsizman deb yuraveraman, yuraveraman. Erlik mas'uliyatimni unutib qo'yibman. Nargiza. Xurshidjonni dunyoga keltirdi-yu, ammo o'zi
Men Nargizani uval qildim. Men uni oldida ham, o'g'lim oldida ham gunohkorman. Sarunos. Bilasam eng yomoni nima? Bu gunohim umrimni oxirgacha yuragimda dog' bo'lib qoladi. Burchakdan zarba! Gol! Gol! Bundan keyin nevaramni kiyimlarini yuvmang. O'zim tozalab yuvaman. Toza yuvmabman, moyjon. Mehr bilan qilinmagan ish doim shunaqa chala bo'ladi. Oyi, nega unaqa deysiz? Xurshidjonning ko'ngli yarim edi. Siz o'sha yarimtani ham sindirdingiz. Uni ko'nglini sindirish uchun kelin qilganim yo'q. Oyi, sizni kim xafa qildi? Hech kim. Keloqa o'zimga jonim bolam. Ey, to'xta, bosmay tur o'g'lim. Dada. Ha, o'g'lim. Oyimlarni xafa qilmang, iltimos. Men oyini xafa qilganim yo'q, o'g'lim. Endi nega yig'ladilar? Oyin yig'ladimi? Ha. Qiziq. Oyim hech ham kulmasa ekanlar. Dada. Oyim meni yaxshi ko'rmaydilarmi? Yaxshi ko'radi, salom. Faqat u seni hali eslay olgani yo'q. Nega eslay olmayaptilar? Chunki oyim ancha vaqt davolandi. Seni ko'rmaganiga ko'p bo'ldi. Sekin-sekin qamasini eslab oladi. Tushundingmi, o'g'lim? Tushundim. Namuncha u yoqdan bu yoqqa yurasan. Asam yetib o'tirsang-chi. Ey. Yuragim siqilib ketdi-da. Nima yuraging siqiladi?
Kızız yerge tege olmaya oturgen eken de. Cem bop gitti. Telefonun yem uçurup agen. Neme gecik bir an bulasan. Ha kız bala borgen joyda tılıp tinçse senge yakşamaz mı? Lekin usuz. Ben huvullap kaldı hakikatten am. On da bulsa onu başkayken de. Namasını aytasız. On yüz uzu başka şeydi de. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Beni keçir. Niye yine keçirim soruyorsunuz? Oldingi sarvinozimni yo'qotib qo'ydim. Menam bir lahzada 5 yashar farzandli onaga aylanib qoldim. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshi yotib turdingizmi? Turganimga 2 soat bo'ldi. Nima pishiryapsiz? Tuxum qorayotgandim. Xurshidjongacha. Unga ham. U tuxum yemaydi. Haligacha bilmaysizmi? Unga shirguruch pishirish kerak edi. Sut qolmagan ekanda. Ona bolasi uchun kechasi bilan uxlamasdan ovqat pishirib chiqadi. Sizga bo'lsa, ko'chaga chiqib bolam uchun stop kelishga malol keldimi? Tavba, o'gay baribir o'gay ekanda. Xotin degani onadan ham farzanddan ham aziz bo'lar ekanda. Endi oyi, uni ham ko'nikish uchun ozgina vaqt beraylik axir. Yaxshi. Xurshidjon qolib, endi hammamiz xotinining ra'yiga qarab yashaymiz. Oyi. Dadang rahmatli bo'lganida, opang ikkoving ham yosh bola eding. Sizlarga bor umrimni bag'ishladim. Birinchisi peshonamizga sig'madi. Endi ikkinchisidan ham kuyamanmi? Unisini hali yoshdir yonini olarding. Bunisini nima deysan? Birovlarga aql o'rgatgandan ko'ra ovqat pishirishni o'rgansa bo'lmaydimi? Oya, hammasi sekin-sekin bo'ladi axir. Bo'ladigani boshdanoq ma'lum bo'ladi. Agar nevaram o'gay onasiga yoqmayotgan bo'lsa, ketaversin. Qarshiligim yo'q.
Nevaralarim maza qilish yaptimi? Ish qilib joylari yaxshi ekanmi? Tushunarli. Qachon qaytasizlar kelin? Xo'p, salom deb qo'ying. İyi. Sarvinoz, qachon kelding? Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisan, qizim? Ha. Tuzumisan? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Kiyovim yaxshimi? Ha. O'tir. Nima bo'ldi, Sarvinoz? Ovqat shirinda siz. Ich-icha qol. Nonni ham ushatmabsan-ku. Ol, qo'shib ye, qizim. Tinchligimi, qizim? Nega yig'layapsan? Hech narsa. Nima bo'ldi? Qalampirni ko'p savaribman. Nega kayfiyating yo'q? Onangdan yashirma. Yig'lama. Qani bundoq o'tirchi. O'tir, o'tir. Nima bo'ldi o'zi? Shunchaki sizlarni ko'rgim keluvdi. Dadamlar qanilar? Har doimgidek ishdalar. Ha. Akamam İşte bo'lsalar kerak. Tushlikka kelaman dedi. Xonasida bo'lsa kerak. Ko'rib turibman. Nimadir bo'lgan-a? Ha, yo'q. Xavotir olmayoyi. Faqat sizlarga juda o'rganib qolgan ekanman. Begona hovliga ko'nikishim sal qiyinroq bo'lyapti. Qaynonang biror narsa dedimi? Yo'q, oyijon. Aytibman, hammasi joyida. Bilasiz, kuyoviz menga juda ham mehribon. Qaynonam to'g'ri biroz ro'zg'or ishlariga injiqroqlar u, lekin ko'nikib ketsa bo'ladi. Menga qara. Mendan nimandir yashiryapsan-a? Uyingda biror notinchlik bo'ldimi? Yo'q. Faqat dadamlar o'qidim degani, o'qitdim degani emas desalar, parvo qilmasdim. Oilani ham o'zini o'qish imtihonlari bo'lar ekan oyi. Hozir men shu imtihonlarni topshiryapman xolos. Menga Bunyodkor mahalla inspektorini toping. Zudlik bilan. Ha, bir shaxsiy masala yuzasidan. Ol, assalom. Bu uyginang o'rgilsin. Men ketdim, oyi. Ha? Ishga kuzatib qo'yishga ham yaramadimi? Qo'ysiz, oyi. Kelinizni bosh qattiq og'riyapti. Ancha mazasi yo'q. O'zim yotaver, turma dedim. Meni esa ko'nglim og'riyapti. Oy, iltimos. Xurshidni borligi keliningiz uchun kutilmagan zarba bo'ldi. U hali bunga tayyor emasdi. Turmushga chiqadigan qiz hamma narsaga tayyor bo'lish kerak. Ro'zg'orga ham, odamlar bilan muomala qila bilishga ham, onalikka ham. Xo'sh, xotining nimaga tayyor o'zi? Xo'p, nima qildingiz? Bu deyman, o'qidim deb yuravergan ekanda. Unaqa demang, oyi. Buni oldinroq aytmaganim uchun men aybdorman.
Şuna kadigen? Aldıra aytmaganın üçün sen aybdorsan. Aldıra bilmaganın üçün hatının aybdor. Lekin oğlun nima üçün aybdor? Öz püştü kemarinden bugün bir günah bolengden oşa hatınını üstün koyuyapsan mı? Oye. Bolangni borligi bu aybing emas. Bu taqdir. Agar xotining seni yaxshi ko'rsa, shu taqdirga rozi bo'lish kerak. Oye, men sizga aytdim-ku. Ozgina vaqt kerak bunga, ko'nikish uchun. Yo'q. U bolani boshidanoq qabul qila olmadimi? Demak, oxirigacha o'gaylik qiladi. Meni sizlarga boylab bergani yo'q. Oye, qo'ysangiz-chi shunaqa gaplarni endi. Alloh akbar, bo'pti. Şinge bora ver. Uyg'otvordim oyijon. Boshingiz qattiq og'ridimi? Ramonjon yana qo'llab kelaymi? Seni kim yubordi? O'zim kirdim. Dadam boshingiz og'ridi deganlari uchun oldingizga kirdim. Kechiring oyi, uyg'otvorganim uchun. Yana kasal bo'lib qolishdan qo'rqdim. Qo'rqding? Davolanganim uzoqqa ketib qolsangiz, yana oyisiz qolaman. Oyijon, hamma aytganingizni qilaman. Kasal bo'lmang, faqat iltimos. Xurshidjon. Bildim oyijon. Sizi tutayım.
Vay, Xurshidjon. Vay, o'zim o'rgilay bolajonim. Bolajon yaxshi otib turdingizmi? Ha, assalom, rahmat. Vay, bo. Bu kiyimlarini yarashganinchi? Kim seni bunaqa yasantirib qo'ydi? Oyim. A? Bilasmi bolajon, oyim meni esladilar. Esladilar? Hozir ikkalamiz bir joyga ketyapmiz. Qayoqqa? Menga aytmagandi-ku oying. Shu yerdami deng? Oyjon, hamma ishlarni qilib bo'ldim. Biz Xurshidjon bilan bir pasaylanib kelmoqchi edik. Maylimi? Shuni ertaroq aytsangiz bo'lardi-ku. Uzr oyjon, birdan xayolimizga kelib qoldi. A? To'g'rimi, Xurshidjon o'g'lim? Xavotir olmang. Biz darrov qaytamiz. Maylimi? Taqdir boshimga soldi. Yuraqo. Hay bujon. Hay. Azob yalamlarda meni qiynamay. Shoshmay. Qayoqqa boramiz oyijon? Borganingda ko'rasan. Qani chiq tezroq. Bo'la qol. Yolg'izman go'yo. Dardimga malham bo'l jonim. Yonimda bo'lerkan. Nega dunyo bir ekan. Seni deb uradi yuragim. Jonimdan ham ortiq sevaman men. So'nggi nafasim qadar bilginki, borligim san sen muhabbatim sen. Seni deb uradi yuragim. Jonimdan ham ortiq sevaman men. So'nggi nafasim qadar bilginki, borligim san sen muhabbatim sen. Yaşınsan? Benim ismim Nozim. Seninki? Xurshid. Xurshid? Karate o'rgangani keldingmi? Ha. Kim bilan kelding? Oyim bilan. Rostdanmi? Qani oying? Bu onalar. Adashmayapsanmi? Yo'q. Men hozir. Aldamayapsanmi? Oyjon. Ha, bu o'g'limiz. Uni ha. Xabaring bormidi seni? Xurshidjonimni olasizmi? Senga karate yoqdimi? Ha, yoqdi. Kelib turgin oying bilan, polvon. Xo'p. Senga ham o'rgataman. Xo'pmi? Kelamiz-a? Ha.
Mayli, ketdik. Hayır. Hayır. Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Yaxshi kelding bolam. Kelinis ko'rinmaydi. Ha. Men bilan kelishmay Xurshidjonni yetaklab chiqib ketdilar. Xurshidjonni? Hmm. Bolani o'ynatib kelamishlar. Yarim soatga deb ketganiga 2 soat bo'lyapti. Bu yaxshi-ku. Ha? Nimasi yaxshi? Xotiningni nayrangi bu. Unga bolani ishonib bo'larkanmi? Oyijon, ana uni zo'r bo'ladi-da. Senga yoqdimi? Ha. Menga ham o'rgatasizmi? Albatta, o'rgataman. Senga o'xshab urishgim kelyapti, oyijon. Xo'p, bo'ladi. Jonim. Seni ham o'zim bilan mashq qilgani olib boraman. Oldammi? Oldamayapsizmi? Yo'q. Dada. Ha, o'g'lim. Biz oyim bilan-chi, anaqa karuselda uchdik. Kelamiz, rasmga tushdik. Keyinchi karateyga bordik. U yerda Nozim degan yaxshi amaki bor ekan. Oyi. Ke, Xurshidjon, dadangiz suratlarini ko'rsatamiz. Ko'rsat. Mana. Zo'rku. Xurshidjon bilasanmi? Endi bu rasmlarni sen kirib, bu joningga ham ko'rsat. Unga joyi mana bu narsalarni oshxonaga olib kirib qo'yadi, xo'pmi? Xo'p. Boraqa. Tinchlikmi? Nega tikilib qoldingiz? O'zimi Sarvinozim. Qaytib ketdi. Qayerga ham ketardi? Sarvin aziz. Mana bu kuydirgini tashlab. A, aytgancha. Uyingdagilar kelishar ekan. Voy, rostdanmi? Hmm. Ularga o'zim sal keyinroq yotig'i bilan tushuntiraman. Mehmonlar kelganda Xurshidjonga Gulnor opam qarab tursinlar. Olinglar, olib o'tiringlar, Xudajon. O'zimiz kelmasak? Yetmas, rahmat. Sizlar borayam demaysizlar? Yo'q-e. Endi hammamizni endi gapirmasa ham bo'ladi. Uzrda da, kasallarim ko'payib ketib. Bizni butunlay unutib yubordi. Avvalasi menga turmushga chiqqaningda sen ham uydagilarni unutganmiding, shunaqami? Yo'q, dadasi. Nega unutar ekanman, dada? Faqat bir ikkita tashvishlar bilan bo'ladi. Bu ham tashvish dedi-ya. Aslida tashvish nima qilsin? Hamma tashvish bizda. Ha, Xudo. Ha, nimasini aytasiz? Xurshidjon, sekinroq, xo'pmi? Uyda mehmonlar bor. Xo'p bo'ladi, oyijon. Nima? Nima dedi? Oyi? Kelin oyi demoqchi edi. Tili kelishmagani uchun oyi deyapti. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Juda shirin bola ekan-ku bu. Ismingiz nima yigitcha? Xurshid. Xurshid, barakalla shovoz. Voy, asal. Kim o'g'lisiz? Xurshidjon, sen nima toycha? Mana uni oginda yuqoriga chiqib, PlayStation'ingni o'ynab turgan. Xo'pmi?
Bor, mehmonlarni oldi, uyat bo'ladi. Xo'p bo'ladi, dada. Dada? Tushunmadim. Men tushuntiraman. U Elnurning o'g'li dada. Nima deding? Ha, o'sha kuni shuning uchun yig'laganmiding? Ha, oyi. Sarvinos ikki o't ichida kuyib yotibdi. Endi yashirishdan foyda yo'q. Oyijon. U meni nevaram bo'ladi. Haqiqatan ham Elnurning o'g'li. Jon onasini ko'rmagan. Chunki endi tug'ilganida. Unga qizinglarni shu onang bo'ladi deb tanishtirganmiz. Hali. Shunaqami? Dadasi, o'zingizni bosing. Meni tirik ko'mding. Dada. Qarolinglar, ketdi. Dadasi, dada. Dada, iltimos. Uyga o't. To'xting. Gaplashamiz. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Yo'q, to'g'ri. Dada. Oyi, gapirsiz-chi. Hayda. Dada, to'xting. Men uylanayotganingni ogohlantirgandim. Bu bo'lmaydigan ish deb. To'ydan oldin aytish kerak edi. Xohlamasa qizlarini berishmasdi. Olam Guliston. Oyi? Nima oyi? Nima oyi? Dadangiz oldiga qo'ygan nonimni yuzimga otib ketdi. Xo'sh, o'zingizchi? O'g'limni bolasi borligini oldinroq bilganingizda tegarmidingiz? A? Tegmasdingiz. Oyijon, sen aralashma. Bola ignamidiki uni bekitasan? Yo sen ham xotiningga qo'shilib, bolangdan hazar qila boshladingmi? Nimalar deyapsiz, oyi? Nega hazar qilarkanman? Yo'q, hazar qilmaysiz, hazar qilmaysiz. Lekin uni qanaqa ovqat yeyishi, nima kiyim kiyishi sizni umuman qiziqtirmaydi. Bolam bechora mo'ltirab orqangizdan talpinadi. Siz bo'lsangiz, uni siltab chiqib ketasiz. Bir marta oborib o'ynatib kelib, kimni chalg'itmoqchisiz? Kechagina bolaning yuziga ham qaramagan odam bir kunda birdaniga mehribon bo'lib qoldi. Oyi. Axir uni ham bo'ldi qil bola. Yetadi, asabimni buzma. Nega qaynag'ayni oldida boshingni egding? Bolangdan or qildingmi? Ko'rding-ku? Unga ham, otasiga ham yoqmadi. Yoqmasa olib ketsin qizini. Menga bolang borligi uchun past nazar bilan qaraydigan kelinni ham, bunaqangi qudalarni ham kerak yo'q. Biz bu yerdamiz, Xurshidjon.
kela qo bolam. Dada oyim qanila. Oyim ketdi. Qayoqqa? Uzoqqa. Oyi. Nimaga? Sarvinoz. Xurshidni endi o'z o'g'lidek ko'ra boshlayotgandi. Hattoki uni yaxshi ko'rib qolgandi. Unga ozgina vaqt bersak bo'ldi-da, oyi. Yo'q. Xotinini Xurshidjonni yaxshi ko'rishiga ishonmayman. Baribir u onasi emas. Bo'la olmaydi. Yolg'on gapiyapsiz, u meni oyim. Xurshid. Dada, oyim nega ketib qoldilar? Xurshid. Xurshidjon. Assalomu alaykum dada. Dada dema meni. Iltimos. Gaplashmasak bo'ladimi? Men qizim bilan gaplashadiganlarimni gaplashib bo'ldim. Senga aytadigan gapim bitta. Boshqa kima? Bu yerga. Xurshidjon, bolam, yur ovqatingni yeb ol. Qornim to'q. Menchi, sen yaxshi ko'rgan ovqatni pishirdim. Yura qol, bola. Yo ovqatingni shu yerga olib kelib beraymi? A? Qornim to'q dedim ku. Assalomu alaykum, oyi. Voy. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bola? Ha, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Tinchlikmi? Gaplashgisi ham kelmayapti.
buna kadar kesel bu kolasını. Kimin ne maklaman? Bilmem kafasın. Minem kafaman. Bugün beni yüzümge umid darvazasını yapıştı. Cüdayam kattık yapıştı. Senge okşap men yam kongilip sınıp ketti oğlam. Endi bir gelişip nima qilishimiz kerakligini o'ylab ko'rishimiz kerak. Gapirgin kelmayapti. Meni o'sha yashagim kelmayapti. Nimalar deyapsan? Bolaga ham shunaqa gapiradimi? Nima qilay oyi? Ikki emas. Uch o'tni orasida qolib ketdim-ku. Xurshidni ko'ngli ko'tara olmayman. Bilasam u katta odamlarga o'xshab qolgan. Boshqa bolalardek o'ynab kulmaydi. Onasi bor o'rtoqlarini ko'rsa, uyga yelkasini qisib kirib keladi. Seni o'rningni hech kim bosa olmayapti. Men ko'mayli. Oğlumuz ki kıyım oldu. Bilesem bu oğlumuz cüdeyem akıllıyı böyle. Gözlerde huddu kettelerindeki de imanı var. Kuanıp karışı... Seni gözlerini isletedi. Bu sarfın ağzını bırakım artık organı da... Anlaşında kuanıp gitken. Sarvinoz ketib qoldi. İltimos. Uni sevib qo'yganim uchun mendan xafa bo'lma. Oğlumuz onu kıyafasında seni gördü. Xurshid onu judayam yaxshi ko'radi. Judayam. Lekin u ketib qoldi. Ne mi buldun? Kemadı mı? Yok, kemadı. Oturayım.
kemadı bala. Meni keçir. Ama onayını keçir. Seni hamma ko'ngilsizliklaringa men sababchiman. Eh, doğru. Oyjon, ona kadar meni iltimos. Kelinlarimni asrab qola olmadim, bolam. Nargizani uvol qilganim yetmagandi. Endi mana ikkinchisiga ham zug'um qildim. Unaqa demang, oyi. Seni baxtsiz qilgan meni xudbinligim, bolam, xudbinligim. Nimaga unaqa deysiz, oyi? Qaysi ona o'z farzandlariga baxtsizlikni ravo ko'radi? Men. Taqdirimda shu bor ekan, demak buning uchun siz o'zingizni ayblashingiz kerak emas, oyi. Qandoq qilib ayblamay, qandoq qilib, jon bolam? Axir xotining meni deb ketib qoldi-ku, o'g'lingam. Urushi jonimga birovlarsa bo'lib qolsa men qandoq qilib yashayman? Oy go'lsin bolam, qandoq qilib yashayman? Oyjon. Oy go'lsin bolam. O'zingiz bo'lsin. Oyjon, tinchlaning iltimos. Siz menga hammadan azizsiz. Men hammani topishi mumkin, lekin ammo sizni qaytib topolmayman, oyi. Shuning uchun so'zlasang, avaylang oyjon, iltimos, xo'pmi? Xavotir olmang, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Men ularni albatta topib kelaman, xo'p? Xo'p. Xavotir olmang. Xo'p, bolam. Oyi, yig'lamang, bo'ldi. Joy beraymi? Keladi. Mana uni ichib olingmi? O'nta buva bitta onani o'rnini bosa olmas ekan. Men miyasi yulgan ahmoq. Bolalarimni qiynab qo'ydim. Voy oyi. Xurshid jonimni ko'nglini saronoz emas. Men bema'ni qaysarligim bilan sindirib qo'ydim bolam. Oyijon. Uni onasidan men ayirdim. Men. Bo'ldi-da endi oyi. O'zingiz ham o'ylang. Men mana shuni ichib oling. Iching. Jon oyijon, ichib oling. Iching. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kechirsa qilmadimmi? Nima qilyapsan bitta o'zing katta yo'lda? Oyimni qidirib yuraman. Oyingni? Kim o'g'lisan o'zi? Oyimmi? Oying qayoqda? Karate tushadigan joyda. Bo'pti yur. Amaka qo'yvari, o'yinbekka nima o'shiniga o'tirmagin deganlar. Ha, oying to'g'ri aytibdi. Sizga nima emasmisiz? Yo'q.
yerdan bola o'tmadimi? Yo'q. Yo'q. Qora soch menga o'xshashib ketadigan. Yo'q, o'tmadi. Ko'rmadinglarmi? Ko'rmadik. Yo'q, ko'rmadik. Qara, men senga nima olib keldim. Rahmat. Hammasi mengami? Ha. Alo. Alo, nima bo'ldi? Topildimi? Qidiryapman. Ha? Qayoqqa? Hayotda o'z yo'lni bilasanmi? Esingda qolganmi, Xurshid? Ha. Ko'rsam to'xtataman. Voy, ana! Ana, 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 kel! Mana shu yermi? Bo'ldimi? Ha, shu yer. Ana, kel. Ha? Yo'q, yo'q o'zim. Bo'pti, gaplashamiz. Voy, chaqqoni. I? Keyingi mashg'ulotga sochingni oldirib kelgin, tushunarlimi? Xo'p. Xo'p. Doniyor, kechagi mashqni ko'rsat. Yaxshi. Xurshid? Yaxshimisan? Ha. Qanaqa kelding? Oyim ko'rsatgan yo'ldan keldim. Hozirgina dadang qidirib keluvdi seni. Yo'lda ko'rdingmi? Axir sendan xavotir oladi-ku. Men oyimni qidirib keldim. Oying uyda yo'qmi? Ketib qoldilar. Birikta mashini qaytarib turinglar. Boshlanglar. Mana keldik. Tushaq. Tushundingmi? Xo'sh, askar, kelishdikmi endi? Shogirdim bo'lasanmi? Hajinga. Yaxshi, unda kutaman. Seni oying kutyapti. Assalomu alaykum, buvajon. Buvam meni erkalab qo'zichog'im dedilar. Bitta o'psam quvonib, bo'g'irsog'im dedilar. Do'mboqqinam erketoy, ermagimsan deydilar. O'rigimdan shirina, danagimsan deydilar. Katta bo'lsam men ham sizdek navaramni suyaman. Xuddi sizdek kalbos bo'lib, qotta qorin qo'yaman. Zahra. Labi. Proshkam opchiq. Nima? Opka proshkani.
Manas. Vay özüm örgülü. Sen hemen yokuşab, köklerge parvaz kıygen. Vay asal balayı. Başın taştan bulsun balam. Afacan, siz hemen İslam yapsın mı? İsladım. İsladım balam. Xurshidjon. Xurshidjon. O'g'lim. Oyi! Oyijon! Men bir narsa topdim. O'zim bo'lagina. Meni yana tashlab ketmaysizmi? Hech qachon. Seni topasman. Endi hech qachon ayrilmayman. Xudo bergan bekanda. Shunday. O'zim yerga tushmayman. Oyijon, sen asayam tog'imda. Endi uyga olib qo'yish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi bo'lsinlar. Assalomu alaykum. Iqbol opa, kelinglar. Kelinglar. Xudo. Bu ay xudoga shukr. Kursaylikim sizlarnikida qolib ketmoqdimi? Voy. Aytdim ha. Nega ko'zimga to'g'ri kelmayapti sizlarda? O'zimiz borib olib kelardik. Kesaman yuksizmi orqacha? Biroq ko'zim, biroq tushmaysiz. Yaxshi bo'ladi. Ha. Mana ko'zim. Jonim. Ay jonim.